Hazrat qabilasiga mansub Muaz ibn Jabal İslomni birinchilardan bo'lib qabul qilgan madinaliklardan edi. Bu sahobiy Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga hayot sinovlaridan o'tdi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan doim birga bo'lgani bois u zotdan ko'p narsalarni o'rgandi. Hatto Rasululloh alayhi salom ummatimning ichida halol va haromni eng yaxshi biluvchisi Muaz ibn Jabaldir dedilar. Yamandan bir guruh elchilar kelib, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan o'zlariga haq yo'lni ko'rsatuvchi ustoz yuborishni iltimos qilishdi. Barcha sahobiylar bunday oliy sharafga sazovor bo'lishni istab, u zotdan ishora kutdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam esa ularga Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuni jo'natdilar. Uni kuzatishdan oldin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u kishiga savol bilan murojaat qildilar. Ey Muaz, hukm chiqarishdan oldin nimadan foydalanasan? Allohning kitobidan. Agar Allohning kitobidan topa olmasang-chi, Rasulullohning sunnatidan qidiraman. Rasulullohning sunnatidan ham topa olmasang-chi, unda o'z ra'yim bilan ijtihod qilaman deb javob berdi Muaz ibn Jabal. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak yuzlarida xursandchilik alomatlari paydo bo'ldi. Quvonganlaridan Rasulullohning elchisini Alloh va Rasuli rozi bo'ladigan ishlarga muvofiq qilib qo'ygan Robbimizga hamd bo'lsin dedilar. Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu sahobalar orasida ilmi va farosati bilan ham ajralib turadi. Ushbu voqeani ibn Abdulloh zikr qiladi. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu davrida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam masjidlariga bir necha sahobalar bilan kirdik. 30 nafardan ortiq odam suhbatlashib o'tirgan majlisga qo'shildim. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan eshitgan hadislarni eslashardi. Oralarida Qorachadan kelgan Shirin Suxon istarali yigit o'tirardi. Menimcha u qavmning orasidagi eng yoshi edi. Sahobalar hadis aytishsa, o'sha yigit sharhlab fatvo berar edi. So'ramaslar javob bermasdi, ya'ni ortiqcha gapirmas edi. Majlis tugagandan keyin unga yaqin bordim va "Ey Allohning bandasi, siz kimsiz?" deb so'radim. U "Men Muaz ibn Jabalman" deb javob berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etganlarida Muaz roziyallohu anhu Yamanda ul zot buyurgan ishlarni bajarayotgan edi. Abu Bakr roziyallohu anhu vaqtida Madinaga qaytib keldi. Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu boy edi. Kelgandan so'ng Umar ibn Xattob Abu Bakr roziyallohu anhu bilan kengashib, Muaz ibn Jabal molidan kambag'allarga ihson qilishni maslahat berdi. Muaz ibn Jabal esa hech nima demadi. Ertasi kuni tongda Umar ibn Xattob Muaz roziyallohu anhuni o'z uyi oldida hayajonlangan, yig'lab turgan holatda ko'rdi. U kishi yig'idan zo'rg'a tiyilib, Umar roziyallohu anhuga: "Ey Umar, kecha tunda tush ko'rdim. Mom girdobi meni o'ziga tortib, qar qilmoqchi bo'lgan emish. Shunda siz kelib meni qutqarib qoldingiz." Ikkovlari shu zahoti Abu Bakr roziyallohu anhuning oldilariga borishdi. Muaz ibn Jabal Abu Bakr roziyallohu anhuga o'z moliyaviy yarmini olishini va muhtojlarga istalganicha ihson qilishini aytdi. Muaz ibn Jabal umrini insonlarni to'g'ri yo'lga boshlashga, foydali ilm qoldirishga bag'ishladi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu shaqida Muaz ibn Jabal umrini insonlarni to'g'ri yo'lga boshlashga, foydali ilm qoldirishga bag'ishladi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu u kishi haqida: "Muaz Allohga bo'ysunuvchi haqiqiy musulmon edi. Biz uni Ibrohim alayhissalomga o'xshatar edik" dedi. Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu qarindosh urug'lari bilan Shomga ko'chib o'tadi va u yerda ilm bilan shug'ullanadi. Bir qancha muddat o'tganidan so'ng Shomning amiri Abu Ubayda ibn Jarroh vafot etadi. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu Muaz ibn Jabalni Shomga boshliq etib tayinlaydi. O'lim to'shagida yotgan Umar ibn Hattob roziyallohu anhu kimni noyib qilib ketishni so'raganlarida, "Agar Muaz hayot bo'lganida uni albatta o'zimdan keyingi xalifa qilib qoldirardim. Robbimning oldiga borganimda u mendan Muhammadning ummati kimni bosh qilib qoldirding?" desa, Robbimga ularga Rasulullohning qiyomatda o'limlarini boshlig'i Muaz ibn Jabal bo'ldi deganlarini eshitganim uchun Muaz ibn Jabalni qoldirdim der edim deb javob bergan ekan. Muaz ibn Jabal roziyallohu anhu Shomga boshliq etib tayinlangandan so'ng bir necha oy umr ko'rdi va 33 yoshlarida olamdan o'tdi.